Maktabga chiqarib nazariyasi metodikasi kafirasining mudiri Datsin Mardonov ishi Murodovich bo'laman. Xo'sh, bugun matematik tasavvurlarni shakllantirish nazariyasi va metodikasi fanidan maktabgacha yoshdagi bolalarda predmetlarning o'lchamini idrok qilishning o'ziga xos xususiyatlari haqida mavzuda ma'ruza qilaman. Xo'sh, undan kutilayotgan maqsad maktabgacha yoshdagi bolalarda predmetlarning o'lchamini idrok qilishda eng samarali usullar haqida tushunchalar hosil qilish. Kutilayotgan natija mavzuga doir mustaqil fikrlarni rivojlantirish. Kerakli jihozlar kompyuter, proyektor, rasmlardan iborat. Xo'sh, matematik tasavvurlarni tarkib toptirishda bolalarni predmetlarning kattaliklari bilan tanishtiruvchi masalalar ma'lum o'rinni egallaydi. Mana bu yerga agar e'tibor bersangiz, biz rasmda turli xil predmetlarning rasmlari keltirilgan. Bu yerda o'yinchoqlar ham bor, demak, mashinalar ham bor, hayvonlar va daraxtlar ham ko'rsatilgan. Bularni bolalar o'ziga qarab, katta yoki kichikliklarini bir-biriga qarab taqqoslay boshlaydilar. Demak, har qanday demak, katta, kichik yoki teng degan tushunchalar asosiy rolni o'ynaydi bunda. Masalan, har qanday predmetga to'g'ri va to'la xarakteristika berishda predmet kattaligining ahamiyati, uning boshqa asosiy xususiyatlarining ahamiyatidan kam emas. Taqqoslash asosidagina predmetlarning kattaliklarini yoki kichikligini ta'riflash mumkin. Bu haqda kattalik tushunchasi haqida demak, rus olimi metodisti Galanin bunday ko'rsatadi. Predmetlar va harakatlarning shunday xususiyatiga aytiladiki, bu xususiyat bo'yicha predmetlarni bir-biri bilan taqqoslay olamiz. Bu xususiyat har xil predmetlarda har xil miqdorda bo'lishi mumkin. Predmetlarni taqqoslashning ma'lum mezonlariga ko'ra, predmetlarning kattaliklari tengligi yoki tengsizligi munosabati o'rnatiladi. Kattalik shuningdek o'zgaruvchanligi bilan ham xarakterlanadi. David bunda yozadi. O'lchamlar bu obyektning shunday holatiki, ma'lum chegaralargacha o'zgarib borib, aqalli berilgan alohida obyektni o'zgartirsa ham, ammo uning tur, boshlang'ich sifatini o'zgartirmaydi. Masalan, berilgan stol uzunligining o'zgarishi uning demak kattaliklarini o'zgartiradi, ammo uning namuna sifatini yoki stol ekanligini o'zgartira olmaydi, stol stolligicha qolaveradi. Bunga boshqa predmetlar ham ko'rsatilishi mumkin. Mana bu yerda demak stolda turli xil rasmdagi stollarning rasmlari keltirilgan. Xo'sh, baribir stol bu yerda stol degan ma'noda qolyapti. Maktabgacha yoshdagi bolalar predmetlarning kattaliklarini aniqlashda katta, kichik, ortiq, kam so'zlardan foydalanishni afzal ko'radilar. Buning sababi birinchidan bolalarni predmetlarni alohida uzunliklarini differensiallashtira olmasliklari, ular orasida o'lchamlik munosabatlarini o'rinda olmasliklari, ularning har birini so'zlar bilan aniqlay olmasliklari, ikkinchidan o'zlari ko'pincha kattalikning aniq ta'rifi o'rniga juda umumiy bo'lgan katta kichiklik terminlarini ishlatadilar. Xo'sh, mana bu rasmga ham e'tibor bersak, demak, ko'p yoki kam degan tushuncha, past yoki baland degan tushuncha yoki demak raqamlarda e'tibor beradigan bo'lsak, demak 1 4 6 5 bu raqamlardan qaysi katta, qaysi kichkina? Xo'sh, 6 5 dan katta yoki 5 6 dan kichik, bir hammasidan sonlardan kichik degan misollarni mana bu yerda rasm orqali ko'rsatish mumkin. Yoki mana bu yerda kubiklarni tanlash orqali ham ularning demak raqamlarini bir-biri bilan taqqoslay olish mumkin. Katta kichiklik narsalarning fazoviy belgilaridan eng umumiysi ularning bir-biridan farqlanuvchi belgisidir. Har bir hajmli narsa haqida gapirganimizda biz katta yoki kichik narsa to'g'risida so'zlaymiz. Bundan tashqari narsaning 3ta o'lchami bo'yi, uzunligi, eni, qalinligi, balandligi bo'ladi. Ana shu o'lchamlarni bilgan holdagina masalan narsani uzun yoki qisqa, keng yoki tor, baland yoki past deyish mumkin. Shunday xulosaga kelish mumkin. Mana bu yerda demak rasmda ifodalangan demak taqqoslay olishlari, qaysi katta, qaysi kichik, bir qancha o'yinchoqlar ham bu yerda demak ko'rsatib o'tilgan. Lekin shuni ham aytib o'tish kerakki, buyumlarning hajmi, balandligi, rangi, pastligi eni o'zgargani bilan stol yoki stulning nomi o'zgarmaydi. Stol stulligicha qolaveradi. Agar biz sonlarni oladigan bo'lsak, 6 soni 5 sonidan katta, faqat 5 dan emas,
balki 4, 3, 2 birden ham katta. 3 soni esa faqat 4 sonidan kichik emas, balki undan keyingi sonlardan ham, demak, kichik hisoblanadi. Mana bu yerga ham e'tibor beradigan bo'lsak, mana qarang, demak, kubiklarning joylashishi, fazoviy figuralarning joylashishi bu yerda uchburchakli, demak, nimalarni joylashgan, yoki mana qo'g'irchoqlar, yoki jo'jachalarni ham olib qaraydigan bo'lsak, ularning soniga nisbatan ularning katta yoki kichiklik ekanligini mana rasmlar orqali ifodalash mumkin. Shunday qilib, narsalar turli o'lchamlarini ajratishda bolalar qiynaladilar. Bolalar sonlarni taqqoslash mobaynidan katta kichik haqidagi tushunchalarni oson o'zlashtiradilar. Katta maktabgacha yoshdagi bolalar aniq narsalarni taqqoslab, ularning o'lchamlarini ajratishlari mumkin, lekin bu har bir narsaning o'lchamini alohida holda ajrata olmaydilar. Masalan, bolalar narsaning yuqori tekisligini ko'pincha undan balandligi baland deb biladilar. Uzunligi o'rniga esa odatda narsa balandligi yoki uning enini ko'rsatadilar. Bolalarda bundan tashqari shartli o'lchov yordamida turli o'lchamlarni o'lchash haqida tasavvurlarni shakllantirish mumkin. Unda bolalarga shartli o'lchovlarni o'rgatishdan oldin o'lchovining aniq chiqishiga yordam beradigan quyidagi qoidalarni tushuntirish lozim. Har doim o'lchovni eng chekkasidan, chekkadan boshlash kerakligi haqida tushuncha berish kerak. Ikkinchisi, o'lchovning oxirini belgilab qo'yish kerakligi haqida tushuncha berish kerak. Uchinchisi, predmetning uzunligini o'lchash vaqtida o'lchov chapdan o'ngga qarab, eni bilan bo'yini o'lchagan vaqt o'lchov yuqoridan pastga qarab o'lchanish haqida tushuncha berish kerak. Keyingi o'lchovni oxirgi belgi qo'yilgan joydan boshlash kerakli haqida tushuncha, o'lchov olayotgan vaqtda albatta uning sonini sanash kerakligi haqida ham tushuncha berish kerak. Xo'sh, mana bu yerda bolalarga ko'rsatish mumkin. Mana o'lchov birliklari haqida, xo'sh, bu yerda qalamlarning mana uzun yoki kalta ekanligi, asosan bu ko'proq bu narsa tayyorlov guruhlarida, katta va tayyorlov guruhlarida amalga oshiriladi. Raqamlar ustida ham shunaqa fikrlarni aytish mumkin. Kundalik hayotda olib borgan maxsus mashg'ulotlar davomida bolalarni uzunlik o'lchashni, turli usullarni o'rganib oladilar. Enini o'lchashga o'rgatish vaqtida bolalarga o'lchovni predmetning kundaligiga qarab qo'yganligini, kundalangiga qarab tushuntirishning o'zi kifoya. Predmetning uzunligi va enini o'lchash vaqtida olgan ko'nikmalarini, balandlikni o'lchash vaqtida qo'llaydilar. Shuning uchun bu o'lchovni olishda qiynalmaydilar va birinchi mashg'ulotda o'zlari o'lchovni to'g'ri ola boshlaydilar. Endi turli bolalar o'lchovlarni turlicha amalga oshirishi mumkin. Bir xil o'lchovli narsalarni o'lchashda ham ular demak, xatoliklarga yo'l qo'yishi mumkin. Agar mana rasmga e'tibor qilsalaringiz, rasmda mana qarang, demak, katta, kichik degan tushunchalar, uzun, qisqa degan tushunchalar, o'sh, baland, past degan tushunchalar mana tarozlar orqali ko'rsatilgan yoki kubiklar orqali demak ko'rsatilgan. Bularning hammasi demak shartli o'lchov yordamidagi tushunchalarga misol bo'ladi. Tajriba va kuzatishlar shuni ko'rsatadiki, 6-7 yoshli bolalar uzunlikni o'lchashda to'la egallash qobiliyatiga ega. Xo'sh, buni nimalarda ham izohlash mumkin. Xo'sh, buni har bir demak tayyorlov guruhida, katta guruhda amalga oshirish mumkin. Turli narsalar orqali predmetlarning uzunligini, xo'sh, qalinligini, yupqa ekanligini, ularni ustma-ust qo'yish, uzunasiga qo'yish, yonma-yon qo'yishlar orqali amalga oshirish mumkin. Mana demak, rasmga agar e'tibor bersangiz, demak, stolning balandligi haqini o'lchayapti. Yerda poloskalarning lentalarining uzunligini ular o'lchab ko'rsatyapti. Buni demak, amaliy mashg'ulotlarda bemalol ko'rsatish mumkin. Turli narsalarni o'lchay olishga o'rgatish bolaning aqliy taraqqiyotiga katta ta'sir qiladi. Shuning uchun bog'chaning katta tayyorlov guruhlarida olib borgan ta'lim tarbiyalari natijasida ularga uzunlikni o'lchash, og'irlikni o'lchash, suyuqliklarning sig'imini o'lchash va ularning o'lchov birliklari bilan tanishtirib borish kerak